Salam aleyküm Mahmut. Sohbette başlayayım size. Respublika 49'da. Daha güzel. Sevgiş genişleyin mi? Gülsar. Gülsar. Neydi ama? Ben ola kendim kutuş kere yemez mi? Kim o? Az kralı. Cam olam kralı da cam. Tak. Salam aleyküm Gülzar Khan. Nimadir bosh ish vazirligi bosh markaziy apparat boshqarma boshlig'i, kadrlar bo'limi boshlig'i va yuridik bo'limi boshlig'i bilan suhbat qiladi va Qoraqalpog'iston Respublikasi hududiy boshqarmamiz boshlig'i Nursulton Qayumov suhbat o'tkazamiz. Qisqa o'zingizni tanishtirib, oxirgi ish faoliyatingiz to'g'risida gapirib berib, ayni mana shu innovatsiya rivojlanish vazirligiga innovatsiya loyihalarini va tajovuzlashtirish masalasi bo'yicha bosh mutaxassis lavozimini nomzodingizni berganingiz to'g'risida gapirib o'tsangiz. Men To'raniyazova Gulzarxon. Qattiqroq faqat gapiring, iltimos. Meni ismim Gulzarxon. Men Aralbo'yi xalqaro innovatsiya markazida tadqiqotlar va innovatsiyalar bo'limining bosh mutaxassisiman. O'tgan yili avgust oyidan boshlab shu yerda ishlayapman. Bu yerga nomzodimni berganda maqsadim o'zimni ish faoliyatim bilim darajamni oshirish birinchi niyatim va innovatsiya sohasida innovatsiya vazirligi sohasida o'zimni nimani o'rganmoqchiman. Tijoratlashtirish va nima Qoraqalpog'cha gapirsam. Yo'q, hayajonlanmasdan gapirib o'ring. Bu ma'lumotda faqat magistratura deb qo'yilgan ekanda, bakalavr qatta bitirgansiz, qaysi направление bo'yicha, mutaxassislik bo'yicha bitirdingiz? Bakalavrni Qoraqalpog' davlat universitetining agrar fakulteti, agroinjineriya mutaxassisligi bo'yicha bitirganman. Xo'p, mana shu ish faoliyatingizda innovatsiya markazida ishlayapman debsiz. Siz nima ishlar qildingiz? Nimaga qaysidir ishlar balki tashabbus bilan ishlaganmiz? Shuni gapirib o'ting. Mana shu ish faoliyatingiz davomida nima yutuqlaringizga erishdingiz? Shaxsan o'zingiz. O'zim. Men JZ-ning shu Qoraqalpog'istonda olib borilayotgan proyekti bo'yicha ishtirok etdim va u 4 ta seminarda ishtirok etib, oxirgi marta may oyida Germaniyadagi trip treningga ishtirok etib keldim. Geografiya informatsion sistema degan направление bo'yicha. Yana men так ishxonadagi ko'pchilik nima tekuvchi ishlarni qilganman ko'pincha va o'zimni proyektimni ishlab chiqdim. Nima bo'yicha mikrozelen yetishtirish bo'yicha startap proyektimni va o'sha proyekt bilan Women Climate startup akseleratsiya bo'yicha ishtirok etib 6 oy davomida biznes bo'yicha seminarda ishtirok etdim va oxirida mart oyida shu finalda yutib chiqib o'z biznes loyiham bo'yicha yutib chiqdim. Aha, можно поподробнее бизнес лайха бойча? Это выращивание микрозелени, микрозелени yetishtirish bo'yicha startup loyiha. Bu yerda uy sharoitida mikrozelen yetishtirish. Bizda Gulzarxon qarang, yutdimi deyapsiz, akseleratordan o'tib, moliyalashtirildimi o'sha startup loyihangiz? Ha, moliyalashtirildi. Qanchaga moliyalashtirildi? Agar iloji bo'lsa shuni aytsangiz, keyin hozir daromadga chiqdimi? Keyin nima mikrozelenlar уже yetishtiryapsiz? Shularni ozgina batafsil aytib bering. Moliyalashtirish may oyining oxirida bo'ldi.
Hazırda o'sha nimalarni sotib olib, joylashtirib ishni boshlab yuborganmiz. $2,000 nima mablag' bilan moliyalashtirildi. $1,000 may ayining oxirida tushdi, ikkinchi $1,000 sentyabr oyida tushadi. Shu iyul oyidan sotishga chiqarishni rejalashtiryapmiz. Mikrozerin bu o'simliklarning boshidagi bir haftalik o'simliklarning nimasi, qurtaklari, ularni uy sharoitida yetishtirib, xohlagan o'simlik turidan mikrozerni yetishtirish mumkin. Shuni alternativa emas, oddiy zelenlarning ulushchining versiyasi qilib sotishni rejalashtiryapmiz. Qachon bir daromadga chiqish rejada bor shu bo'yicha? Yo'q, bu g'oyamidi faqat. Boshida g'oya edi va o'sha nimani seminarning vaqtida hammasi rasyotini, biznes planini hammasi qildik va $2,000 siz to'g'rimi? Yo'q. Labay? Korxona ochganmisiz? Bunga yo'q, uy sharoitida qilasizmi? Uy sharoitida qilyapman. Uy sharoitida. Demak, uy sharoitida o'zingiz sotyapsiz, to'g'rimi? Naqd pulga. Ha. Ha. Tushunarli. Innovatsiya loyihalari va tijoratlashtirish degani nima deb tushunasiz shuni? Innovatsiya deganda men o'zim tushunishimcha bu yangi nimalar, yangi ideyalar shunday bo'lishi kerakki, u daromad keltirishi kerak, sotsialni, ekonomikni, kulturni nimalarga to'g'ri kelib daromad keltirishi kerak. Tijoratlashtirish albatta bu qandaydir organizatsiya emas, shaxsning nimasi. Voy, hozir. Tijoratlashtirish albatta boshida ilmiy loyihalar ishlab chiqilgandan keyin, tugallangandan keyin o'shani amalga oshirishda qo'llaniladi. Вы тут написали, что вы английский язык знаете. На каком уровне английский язык? Английский язык средний уровень. Пока еще учусь английскому. Сейчас у меня по оценкам моего тичера, учителя, он говорит, у меня уровень B2. А корейский язык? Корейский, турецкий? Корейский, турецкий не знаю. Не знаете? А, ой. Не-не-не. Tijoratlashtirish uchta mexanizmi bor, qanaqa ekan? Uchta mexanizmi? Voy. Bilmasam, bilmas ekanman. Ano innovatsion faoliyat to'g'risidagi qonun bor, 630 nomeri. O'sha yerda 4-chi band bor, o'sha yerda yozilgan, o'qib oling. Xo'p. Texnologiyalar transferi bo'yicha nima deya olasiz? Texnologiyalar transferi bu hozirgi innovatsion texnologiyalarni tatbiq etish. Orol bo'yiga qaysi texnologiyani mana hozir dolzarb muammo juda katta, Orol bo'yiga qaysi texnologiyani transfer qilish taklifini bera olasiz? O'sha yurtda mana tug'ilgan bo'lib, o'sha yurtda katta bo'lgan. Men birinchi bo'lib o'zim boshida nimada meliorasiyada suv xo'jaligida ishlaganligim uchun suv tejaydigan texnologiyalarni va sho'rgachi damli, cho'lgachi damli o'simliklarni yetishtirishni tatbiq qilgan ma'qulman. Masalan, kalafit o'simliklarini yetishtirish mumkin. Faqat suv yo'q deb o'tirmasdan suvga chidamli o'simliklarni yetishtirish mumkin. Va suv tejaydigan texnologiyalar, masalan, hozirgi juda ham ko'p innovatsion nimalar bor, texnologiyalar suvni qanchalik sarf qilinayotganligi va nimasini monitoring qilib boradi va o'shanga asos suvni tejash mumkin. Rahmat. Va suv sorry. Mani rahmat Kattaxon, Gulzaxon, suhbat natijasini e'lon qilamiz. Kelsangiz bo'ladi. Xo'p, rahmat. Rahmat. Ha, siz shuni.
Assalomu alaykum. Jirapa yaxshimisiz? Sizlar yaxshimi? Nechtan nomzod Qoraqalpog'istonga? Tak, bizi 5 ta tabrak qildi, bittasi atkaz qildi, 4 ta hozir nomzodimiz kiradi. Suhbatga. Faqat Qoraqalpog'iston ha bugun? Yaxshi. Alın bakayım da. O adam mikrofonu yok var ya. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bugün Qoraqalpog'iston Respublikasi innovatsiya rivojlanish boshqarmasiga innovatsiya loyihalari va tijoratlashtirish masalasi bo'yicha bosh mutaxassis lavozimiga nomzodingizni bergan ekansiz. Markaziy apparatni boshqarma boshliqlari, kadrlar bo'limi boshlig'i va yuridik bo'limi boshlig'i Qoraqalpog'iston Respublikasi boshqarma boshlig'i Qayupov Nursulton suhbat qiladi. Siz bilan qisqa o'zingizni tanishtirib, ma'lumot bering. Nimaga kelmash vazirlik vakansiyaga topshirganingizni o'tib gapirib o'tsangiz. Assalomu alaykum Yanurmar. Men Baxiyev Alim Shingisuli 1992 yılı Qoraqalpog'iston Respublikasi Nukus shahrida tug'ildim. Mehnat fondida Nukus qalasi finans bo'limida jumis boshladim. Qatvadim. Gapiravering. Faoliyat nimadan iborat? Nimaga siz o'zingiz funksional vazifalarga kiradi? Men oxirgi ish joyim Qoraqalpog'iston Respublikasi Asaka Bank filialida jumis olib bordim. Hozir ishlayman. Monitoring bo'limida. Siz u yerda. Yo'q, hozirgi kunda ishlamayman hozir. Nima sababdan bo'shadingiz? Bankdami? Nima sababdan ishdan bo'shadingiz? Bu yerda bizda hali ish faoliyat deb ko'rsatilgan. Avgustda shunaqa bo'lib turibdi, hozir to'g'ri olmadim shuni. O'zim arizam bilan ishdan bo'shab ketdim. Hozirgi kunda qayerda ishlaysiz? Hozir davlat organida ishlamayman ishlarda. Qayerda? Davlat organida hech qayerda ishlamayapman hozir. Так, значит, Алим, innovatsiya deganda nima deb tushunasiz? Vashi vazirlikni nima uchun tanladingiz? Nomzodingizni berganingiz talablarni o'rganib chiqqan bo'lsangiz kerak, to'g'rimi? Vazirlik talablari qo'yilganida. Shunda значит, innovatsiya nima degani, innovatsiya rivojlantirish loyihalari, innovatsiya loyihalariga tijoratlashtirish deganda, transfer texnologiya degani nima deb tushunasiz? Innovatsiya deganimizning o'zi endi ilm fan, texnika, texnologiya sohalarida rivojlanish, yangilanish innovatsiya deydi, nima deydi? Yangi bosqichlarga olib chiqish bo'yicha har xil proyektlarni nimalarda shu sohalarda targ'ib qilish, nima qilish, amalga oshirish. Biznes plan nimadan iborat? Biznes plan? Biznes plan korxonaning balansi, ustav guvohnomasi, faoliyat olib boradigan yo'nalish bo'yicha nimasi anaqa. Nima deydi? Ishlab chiqarish производства qanaqa nima ishlab chiqarish o'shalar bo'yicha to'liq ma'lumot ko'rsatib berish kerak biznes plan bo'yicha. Mana kreditni ishlagan ekansiz, kreditni siz agar analiz qilgan bo'lsangiz, nimaga asosan kredit berish mumkin? Kredit yuridik firmalarga berish beradigan paytda masalan aslında birinchi navbatda qaraydigani o'sha firmani olib borgan faoliyat davomida nima deydi, oborotiga birinchi navbatda e'tibor qaratiladi i faoliyat turi nima bilan shug'ullanadi. Keyin tushunarli. Chislo pi nimaga teng? Kecha tushunmay qoldim. Chislo pi bor. Nimaga teng chislo pi? Chislo pi? Chislo pi. Bo'ldi, rahmat. Ingliz tilini bilasizmi? Sal-pal bilaman.
Do you speak English? I can speak a bit. Okay. Sağ olun, hazır mı? Bana iqtisodchi bo'lib ishlagan ekansiz, adashmasam, keyin iqtisodiyot bo'yicha o'qigan ekansiz. Maslow hierarchy of needs bor, iqtisodiyotda asosiy. Nimadan iborat shu? Maslow nima dedi? Uzilib qoldi menda. Hierarchy of needs bor-da. Piramidasi bor. Nimadan iborat iqtisodiyotni mana o'qigansiz? Teorasi esimden çıkan da lekin. Nursultan özizde savarla bor mu? Boya inovatsiya dedi, novatsiya dedi. Novatsiya bilan inovatsiyaning farqi ne edi? Innovatsiya, innovation degan sözün kelib chiqqan bu o'zi kerak tilidan 1900-yil. Qaysi farqi ne edi? Novatsiya dedingiz, inovatsiya dedingiz, yuguni farqi ne edi? Farqi. Bo'ldi, rahmat. Rahmat adim, suhbat uchun suhbat natijasi e'lon bo'ladi. Bo'lasiz. Rahmat. Jamol aka. Kislopi o'zingiz bilasmi ish qilib? 3.14 o'zlasi. Oxirigacha yozib beraylikmi? Так, Talgat, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Innovatsion rivojlanish vazirligi markaziy apparatda kadrlar bo'limi, yuridik bo'limi va tijoratlashtirish bo'yicha boshlig'imiz, boshqarma boshlig'i, ikkita boshqarma boshlig'i suhbat o'tkazadi va Qoraqalpog'iston Respublikasi boshqarma boshlig'i Nursulton Qayirov suhbat o'tkazamiz. Tanishtiring o'zingizni va ayni nimaga innovatsiya rivojlanish vazirligida mana shu vakant lavozimiga tanlab topshirganingizni. Assalomu alaykum hammaga. Ismim Talg'at, 34 yoshdaman. İş faaliyeti doğrusu yapıp ötesiz bu adiktifte de korvamız adamın iş faaliyeti doğrusu da batarsal oldu. Hazır ki ahır bir iş cahizde katta işlisiz, funksiyonel vazife gibi ne kredi, iş faaliyeti izde ne mege yutuklaya yerişliyiz, o yüzden teşebbüs kılıp takliflerden çıkayımız rahbariyatke, amalga oshkayımız sizi taklifleriz, şunlarını yapıp ötesiz. Merhaba. Aha, hozir men Kegel tumani hokimiyatida investitsiya va tashqi savdo vazirligida ishlayman. Oldin vazirlikda ham ishlaganman. Investitsiya vazirligida shu Qoraqalpog'istonda. Hozir Kegel tumanidaman. Shu men faoliyatim shu loyihalarni monitoring qilish hozirgi paytda ishlab yotgan nima? Shu tumanimizdagi shu 48-89 qaroriga asosan shu 29-ta loyiha bor. Shuni monitoringini amalga oshiramiz. Asosiy men ishlaydigan vazifam. Investitsion loyihalar, to'g'rimi? Yo, investitsion emas, shu investitsiya hududiy investitsiya loyihalarida bu. Necha bir investitsiya jalb qilgansiz o'z faoliyatingiz davomida? 24 ta loyiha bor hozir tumanimizda. Yo, siz jalb qilgan, именно siz ishlabsiz jalb qilgan bitta investitsiya loyihasini ayting. Yo, mana vazifamga u kirmaydi-da to'g'risi. Men jalb qilmaganman to'g'risi. Bunaqa narsa nima kiradi vazifa? Rahbariyatlarga tegishlida bu vazifa. Xo'p, sizga nima degan? Biz shu loyihalarni monitoringini olib boramiz-da. Ishga tushirish, aqd kodlarini beramiz. Masalan, kredit tomonidan qanaqa yordam kerak bo'lsa, banklarga chiqib, masalan, hozir eksportga chiqarishda aylanma mablag'ga kredit ehtiyoji bo'ladi eksportyorlarni.
Uşağına banklar geçip, center banklar geçip, uşağına numalar, momalar var. Hujjatlarni topshirib qo'yibdi. Shuni nimalarga chiqib kontrol qilamiz-da. Asosiy ishimiz shundan iborat-da. Loyihani kontrol qilib, ishga tushirish, eksportyorlarga yordam berish. Nima taklif berasiz hozir zani investitsion muhitni, innovatsion investitsion muhitni yaxshilash uchun nima taklifingiz bor? O'zingizni ish faoliyatdan kelib chiqib, qiyinchiliklarni ko'rib, nimani soddalashtirish kerak, nimani joriy etish kerak, qaysi mexanizmmi? Eng birinchi shu ishga kirganimda shuni nimani ko'rdim, shu tizim, bizda shu sistemasi, baza yo'qda bizda. Masalan, bitta loyihani polni yuritadigan mana masalan, naloglarda bo'ladi o'zini bazasi, bankda bo'ladi baza. Shunaqa bir sistema bo'lishi kerak degan fikrga keldim-da. Va именно shu investitsiyani nimasida bitta baza bo'lishi kerak. Masalan, Telegram orqali foydalanishni to'xtatib, masalan, bitta loyihani polniy kontroli bitta bazada bo'lsa, masalan, ключ bilan kiradi har bitta xodim. Masalan, qanaqa baza? Men tushunmayman. Nimani kontroli? Qanaqa ko'rinishda bo'lishi kerak bu baza? Masalan, Sayt orqali kiradi, banklarda ham o'zini bazasi bo'ladi, masalan, CVni o'zini liniyasi bo'ladi, zashifrovani. Naloglar ham shu liniyadan ishlatadi. Bizda ham shu liniya, bitta liniya bo'lsa, bitta baza bo'lsa, o'shandan xodimlar kirib, любой loyiha bo'yicha, любой ma'lumotini topa oladi-da, masalan. To'g'ri. Bitta baza bo'ladi-da, u nima hamma ma'lumotlar shu baza orqali chiqib kelaveradi-da, kontrol hamma narsa bitta bazada bo'ladi. Anaqa qarang, mana Davlat bitta savolda ana monitoring qilar ekan sizni loyihalarni, investitsion loyihalarni. O'sha monitoring qilganingizda sizda o'sha muammolar kelib chiqadi-da, mana o'zingiz aniqlashtirasiz, analiz qilasiz. O'shanda investorlarni qiynayotgan eng katta bir ikkita muammoni aytib bering, O'zbekistonda yoki Qoraqalpog'istonda nima muammoga bular ko'p duch kelyapti? Misol uchun, soliq tizimida qaysidir muammomi yoki yer ajratilishidami yoki infrastrukturami, qanaqa bu ikkita eng katta muammoni aytib bering, faqat aniq bir. Anig'i eng katta muammolardan biri o'zingiz ham hozir aytib o'tdingiz, o'sha infrastruktura birinchi o'chirdi. Ular o'sha kommunikatsiya tizimlarini birinchi o'chirib qaraydi. Ikkinchisi davlat tarafidan garantiya so'rashadi ular har doim. Siz garantiya berasizmi, masalan, shuncha 100 million dollar men olib kirsam, qanday menga garantiya berasizlar deb garantiya so'rashadi birinchi o'chirda. I infratuzilmani ko'rib chiqishadi. Bitta to'xtaylik, mana garantiya deyapsiz. Sizni o'ylashingiz bo'yicha garantiya berish kerakmi yo'qmi? Javobingizga qarab keyin men yana savol beraman. Garantiya bera olmaymiz menimcha. Yo'q, siz berishimiz emas. Berishimiz kerakmi yo'qmi? Yo, berish kerak emas. Rahmat, boshqa. Okay, prosta garantiya anaqa narsa-da. Bu nima ular investorlar garantiyasi ro'yida 100 million tikib qo'ydi, o'xshamasa bo'ldi, davlat qaytarib beradi. U bunaqa zavodoy biznes hatto bor edi. Da, to'g'ri, u davlatlar bermaydi rivojlangan davlatlar. Ikkita masala shu eng katta qiynayotgan ularni. Aniqa. Talab, menda savolda, mana investitsiya va tashqi savdo vazirligida ishlayapsiz. Nimaga o'zingizni ish joyingizni alishtirmoqchisiz? I vasho bizani innovatsiya rivojlanish vazirligiga topshirganingiz maqsadida. Shuning bratanim. Maqsadim shu yangi narsani o'rganish. O'zim boshqa bir o'sha yaqin sohada ham o'ylayman endi shu innovatsiya o'zim yoshligimdan qiziqamanda nimadir yaratishni yoki boshqa masalan biznes bilan yaqinroq ishlashni o'zimni bir nimani tekshirib ko'rmoqchi edim, xolos shu boshqa nimaga o'tib qanaqadir yangiliklar qilishda bitta joyda o'tirib qoldim, to'g'risi shu maqsadim. Agar ishga sizni qabul qilsangiz-da, o'zingizni mana 3ta boshqarma boshlig'iga yoki markaziy apparatga kirib qilib taklif nimadir bera olasiz, endi o'sha именно Qoraqalpog'iston muhitiga qarab turib, sharoitiga qarab turib nima deb taklif berardingiz? Masalan, u taklif qaysi sferaga ham bog'liqda?
Farqi yo'q. Innovatsiya barcha sohalarda, sferada ishlatilmagan. Qoraqalpog'iston aholisini umuman hayotini yengillashtirish deylik, mana shunaqa deng. Mayli, abobshat qilaylik. Endi to'g'risi uni ayta olmayman. Boshda bir shunga kirib ko'rishim kerak-da. Hozir to'g'risi aniq hech narsa deya olmayman-da. Endi yoshligimdan qanaqa innovatsiyalarga debsiz-da, demak, o'zingizni qanaqa deb ta'riflaringiz bor. Bir taklif bari hatta bitta bo'lish kerak, masalan, suv muammosi. Bitta aytishim mumkin. Polni shu Qoraqalpog'iston yoshlarini, masalan, shu innovatsiyada berayotgan loyihalarini hamma shu yoshlarni qamrab olib o'rganishda bitta ham qolib ketmasdan, masalan, yoshlarni shu jalb qilishda shu innovatsiyaga, masalan, startup nima bizneslar beradi. O'zim, masalan, o'zim ukam bor. U ham shu nima yo'lida-da qanaqadir innovatsiya chiqarib, shu qanaqadir biznes boshlash yo'lida yuribdi. Lekin hech qatga, masalan, qatga uchrashishni bilmaydi-da, kim bilan gaplashishni. Nimasi hozir bitta nimasi bor. Gidroponikadan, masalan, bug'doydan korm yetishtirishdi. O'zi ishlab qo'yibdi-da uyda. Lekin vazirlik, boshqarma boshlig'i, boshqarmalar o'sha Qoraqalpog'iston Respublikasi borib seminarlar tashkil etishadi, doimiy ravishda bir nechta seminarlar o'tgan. Shularni xabardor bo'lib ishlaganmisizlar? To'g'ri, shuna joylarga borish kerak. Biz ham o'zi asli Nukusda yashayotganimizga hozir endi 2 yil bo'ldi. Oldin shu Toshkentda yashaganmiz. O'zim Farg'onada o'sganman-da. Ha. Talgat, mana qarang, xorijiy tillarni bilaman debsiz. Rus, turk, kavs tillarini na kakom urumni? Bilaman, turkchani ham bilaman, Turkiyada ishlaganman. Koreyada ham ishlaganman. Nima qilyapsiz? Janjali. Koreya bilan Turkiyada nima qilasiz? Turkiyada, masalan, yoshligimda, endi 19 yoshimda borib ishlab kelganman shu tekstilda. Borib, bu ham bir aylanib kelish deganda endi o'zimni bir ko'ray dedim, tashqari chiqib ko'ray dedim, ishlab keldim. O'shanda bir yil bo'ldim. O'sha davomida o'rganganman. Endi oson til, unaq qiyin til emas. Koreyada Koreyaga shu 79 viza bor, o'sha viza orqali ishlashga ketganman. O'qishni bitirib turib. Toshkent Moliya institutini bitirib bo'lib, o'sha o'qish davomida ham koreyskiy tilga qiziqib shu o'qiganman. Koika orqali shu bepul koreyskiy o'rgatadigan organizatsiyalar bor. Ha, bo'ldi. Angliski ham shu maktab shkolniy baza tushunib, gaplashib, nima qila olaman. Asosiy tillaringiz, значит, koreys tili bilan rus tili, rus maktabda o'qiganman. Rus, koreys, endi angliski. Angliski razgovorniy rechda. Intermediate. Так, bakalavrni bitirgansiz, magistraturaga o'qishga kirganmisiz, kirgan niyatingiz bormi? Yo, magistraturaga topshirmaganman. Kirish niyatim ham to'g'risi unaqa nima emas. Ko'p hali o'ylanyapman bu borada. Men savollar bor. Agar onlayn. Sizdan sizga savollar bormi? Tamanda savol yo'q menda. Xo'p, rahmat aka, suhbat natijasi e'lon bo'ladi. Mayli, rahmat, qomullar. Rahmat. Bulzarni chiqaryapsizmi? Qaytib chiqaryapsizmi? Mana shu suhbat qildik-ku. Da, sizga chalanamiz. Yo, oxirgi bizbay. Yo, mana meni bitta binoda o'tirib. Suhbat tugatmaylik. Yes, it's a
Так, кто это у нас? Бахтер отказал. Базбаев. Базбаев. Бабаниязов. Что? Вот, да, Базбаев. Вот, Балтыниязов и Ниязов больше перейти. Салам алейкум. Камера зиок, микрофон зиок, парень, таныштырын, кем бул? Yok, kır diyor mu amca? Besbayev. Başkasını kırk var mı? Başkasını kırk var mı? Başkasını kırk var mı? Başkasını kırk var mı? Salam aleykum. Kamera jazı vermiş. Basbayev A. Yok, oldu. Kızlar da numara var mı? Huzur yok orsayı buladı, yok orsayı bulmuydu mu? Управление. Biz ama eşitmezsiniz mi? Kameranı yok var, mikrofonunuzu yok değil. Yok abi. Onu biz kamerada yapalım. Sırada eşit kılamıyorsun. Yok abi, siz kamerayı yok olmayı. Umur yok. Kamerayı yok olmayı, mikrofonu yok olmayı. Telefon kılıp anak var ya mı Sultan? Kim bu oza? Kaysi biri bu? Biz kadar o adam yok. No, может быть он через чей-то компьютер, допустим, зашел, да? Нет, нет, Sultan. Кого ты еще ждешь? Все замечательно. Yok, hozir Babaniyazov Baxtiyor degan bo'ldi. A, Inyat degan bo'ldi, otkaz bering. Otkaz, dizu. Inyat otkaz, Inyat. A, Inyat otkazmi? O ha, ne var? Hatalarsız topçu gene geldi ne var? Toshkent kedi böyle. Karabağ'dan geçlerim. A Baxtiyor onu mu yapıyor? Toshkent? Da da. Baxtiyor Karabağ'dan. O Baxtiyor. Позвонил нам, да, или кем телефон кладешь? Я вон стоит там. Я там сидя, я рулем басы. Ajdanil turibdi u, qo'shib borish kerak. Qo'shganmizmi? On biz kamera qayerga zashol? Xizmat ko'rsatish. Bizbayev. Ya Basbayev degan ot. Можно да исключить, да, Basbayev. Basbayev исключить говорит. А баба не надо добавить. Да. Давай. 16-чинчи Basbayev. Баба не надо турганмиш, вот очертди. Очертди. Йоде очертди, кирмаган кичкен. Çıxaralım mı? Uzun mu ekran? Bar kamerası kırgın. Udalit izan oldu zaydı. On sonra biz kamerası. Şunu çiğ etudum değil mi? Okey. Orada ne yazı baktığa. Çok korkmuş. Так, салам алейкум, баба Ниязов Бахтияр, да? Иштил вакты ма? Микрофон, козон микрофон. Микрофон вообще был, я. А, йо, он без микрофона зашел. Микрофон нам кури. Микрофон из йоку вари. Микрофон вон, я. Бахтияр, ма? Не подключили звук. Звуку не подключили. Микрофоныңыз жок барым, биз аны эшитип атасызбы, Бахтияр? Микрофоны жок барым. Он не слышит, да? СМС ку жазалы. СМС ку жазалы. Сейчас в любом случае мы его не можем взять. Тору. Микрофон унижается. Eshitilmayapti gapingiz, aka, eshitilmayapti. Zuk qotmagansiz. Mana kirdi, kirdi. Assalomu alaykum, uzr.
Assalomu alaykum. Babaniyaz Baxtiyor. Innovatsiya rivojlanish vazirligi markaziy apparat boshqarma boshliqlari bilan suhbat o'tkazdi hamda Qoraqalpog'iston hududiy boshqarma boshlig'i Qayumqul Sultan suhbat o'tkazdi. Qisqa o'z istoriyasida ma'lumot berib, oxirgi ish faoliyatingiz, ish joyingizda faoliyat to'g'risida gapirib o'tsangiz. Keyin aynan mana shu vakansiyani nimaga tanladingiz? Nima uchun rivojlanish vazirligini tanlagan maqsadingizni gapirib o'tsangiz. Assalomu alaykum. Mening otim Baxtiyor, familiyam Babaniyaz. Usuk günüdeyim ben birinci agrar kısla kocaylığı Selgoz Üniversitesi'nin nöks filialını tüketken ben 2010 yıldan başlar 2021 yıl geçe su kocaylığı vazirliğe karşılığı meliyatif ekspedisyada işleken ben. Hazır gününde 21 yıldan başlar hazır gününde Kalkara İnovasyon Merkezi'de Aralboyu Kalkara İnovasyon Merkezi'de diversifikasyon laboratuvarı da laborant bulup işlep geliyorum ben. Xo'p, nima ishlar qildingiz mana shu oxirgi ish joyingizda? Ish faoliyat davomida. Eshitdingizmi mana? Baxtiyor aka, innovatsiyami? Ha? Innovatsiyami, Baxtiyor aka? Ovozingiz uzilib kelyapti-da aka. Innovatsiya nima? Innovatsiya Baxtiyor aka, innovatsiya nima? Innovatsiya bu yangilik yaratish-ku aka. Ha, bo'ldi, rahmat. Innovatsiya, endi masalan men suv xo'jaligiga vazirligiga qarab suv xo'jaligiga nima qiladigan bo'lsa, masalan, hozirgi paytda O'zbekiston, masalan, Qoraqalpog'istonda umuman suv ozayib boryapti. Har yili yildan yilga hurmatli prezidentimiz tomonidan hozir konsepsiyalar ishlab chiqilyapti. Suvni innovatsion boshqarish orqali nima hosildorlikni ko'paytirish bo'yicha masalan shu innovatsion usulda yondashadigan bo'lsak masalan paxtaga 5000 6000 kub suv beradigan bo'lsak innovatsion nima qilib 1000 1.5 kubga ozaytirish masalan shularni hammasi innovatsiyada masalan paxta dalasida, masalan, paxta dalasida oddiy usulda bizlarda jaltlamay deb aytiladi. Sol usulda paxtani sug'oradigan bo'lsak, bir vegetatsiya davrida 5000-5500 kub suv kerak bo'ladi 1 gektarga. Masalan, innovatsion usulda yondashadigan bo'lsak, unga kapilni yoki nima deydi bizlarda qariqlab sug'orish deydi, shunday qiladigan bo'lsak, buni 50% 30% ga qisqartirish mumkin-da. Hop, nima shu paytgacha tushman. Men shu paytgacha unda qilinmadi deyman. Yo'q, shu paytgacha ishlan kelyapti, massiv bo'lmayapti-da bu. Masalan, o'q, mana qarang. Paxtani gapiroz, paxtani tushunasizmi deyman. Paxtani ildizi qanaq yaxshi hosil berish uchun ichkariga o'tish kerakmi, eniga o'tish kerakmi? Paxta bu shashaq ta'mir deb otiladi-da, shashaq ta'mir deb. Yoniga yotadi bu. Oziqni hamma joyidan oladi u. O'q tomirga kirmaydi u. Qani, mana hozirgi kelib chiqib ishlayotgan joyingizdan ko'rib turibdi. O'simliklar biotexnologiyasi laboratoriya mudiri bo'lgan ekansiz-a? Hozirda shuda ishlaganman. Mana Orolbo'yi markazida 3 million gektarga yaqin yer o'zlashtirilyapti. O'shanda qaysi o'simliklarni siz tavsiya berasiz ko'paytirishga? Mana men bu hozir iqlim sharoitini yaxshilashga, keyinchalik chorvachilik va o'sha Orol Mo'ynoq hududida, Orol bo'yi hududida nima o'simliklar yaxshi natija beryapti? Mana o'zingizdan o'rganganingizdan kelib chiqib ayting shuni. Nima o'simliklar ko'paytirishimiz kerak o'sha holatni yaxshilashimiz uchun? Endi bunga hozir u joyda suv yo'q, bilasiz, uni qanaqa so'rayapman-da suv. Shunga masalan, galafit o'simliklar deyiladi. O, endi galafit o'simliklarni hozir ilmiy yondashuv bilan ekyapti bu yerda. Masalan, Sveda salanchaklar bor, atripliksler bor. Endi ekyapti u yerda u nima deydi? Bizda qaravaraq deb aytiladi. Ularni ham ekyapti. Masalan, qaravaraq o'simligi, qaravaraq o'simligi. Masalan, sho'r joyiga ekiladi-da, u sho'rni yaxshi oladi.
U qumga emas, shu tuproqqa ekiladi, shu tuproqda yaxshi rivojlanadi. Masalan, saksovul o'simligi u qumda yaxshi rivojlanadi. Masalan, o'sha Aral bo'yida, Aral bo'yi hududida, Aralning o'zida masalan saksovullarni ko'rgan bo'lsa, saksovul tomiri tereng ketadi-da, tereng. U Aralning tuproqlari masalan gips qatlami kuchli, kuchli rivojlangan u joyda. Shu galafit o'simliklarni ekishni hamda saksovullarni ko'paytirishni men ma'qullayman, u chorvachilikda ham bo'ladi. Men shu massiv mana galafit o'simliklarim massiv ekilmagan shu paytgacha. Endi men saksovul ekishyapti, u bab saksovul ham nimasi qurib ketyapti urug'i bilsangiz. Sepiladi, men ko'rdim nimada sepildi, samolyotda sepishar ekan, nimada qopga solib samolyotda sepishar ekan. Lekin u yerga tushgandan keyin urug' chirib ketyapti. Ha. Bizda ko'rdingiz, barazda qilib ekdik-ku, masalan, barazda qilib qariqlar. O'sha qariqni tortdi-tortdi, keyin samolyot bilan sepdi-da, samolyot bilan sepib u joyda masalan, yaxshi qumlar, yaxshi shamol bilan yaxshi qumlar urug'ning ustiga kelib yotib, qorning ostida qolib, bir qishlab keyin o'sib chiqyapti-da. Masalan, urug'lar nima qilib chirib ketyapti deganingizga, masalan, men aytishim mumkin, u joyda issiqda juda issiq bo'lyapti-da. Hava, temperatura ısıp gidiyor. O kaysa texnologiyalar bana şunu bizdeki hayat korsatı hazır umuman texnologiyalar transferini kaysa devlette texnologiyasını belki op gelişimiz gerekiyor. Çünkü agro texnologiyasını şunu tutkarıştın. Uzumuzu oğlunu çünkü yıldan beri bulgen boşta çünkü bulgetken bana uyuz havadiz var, uyuz etoz bir massiv rezultat bermagan. Balki qaysi davlat texnologiyasi bor? Qaysi davlatda o'rgangansiz? Men sizga bir o'zimni nimamni aytsam, avval suv xo'jaligidan keyin innovatsiyani tanlab, mana bir yangilikka yondashay, mana yaqinroq yuray, ilmga yaqinlay deb harakat qildim-da, shuchib keldim. Kelsam, Kitoyning Xinjiang davlatining bu yerda vakillari o'sha galafit o'simliklarini ko'paytirishda sho'rga va suvsizlikka chidamli o'simliklarni ko'paytirishda ishlayotgan ekan. Keyin uni nimasini qiziqqanimni aytay. Xinjiang davlati ham shunaqa qum bo'lganda, qum. Shunday nima bo'lgan? Nima deydi? Pustinya bo'lgan. O'shani masalan, ekokulturasini yaxshilashda masalan, bir joyga borib, hamma usuliyani masalan, bir joyga boradida ko'kalamlashtirish. Keyin osta shuni bitta joyini ko'kalamlashtirib bo'lgandan keyin yoniga astan ko'payavergan. Masalan, radiusga aytadigan bo'lsak, 1 km radiusni ko'kalamlashtirib olsangiz, u yerda mikroklimat paydo bo'ladi. O'sha mikroklimatni kengaytirib borganda. Bo'ldi, tushunarli, rahmat. Savol bering. Salomon. Nursulton, o'zingizda savollar bormi? Yo'q, yo'q, menda savol. Ay, rahmat, Baxtiyor. Suhbat natijasini e'lon qilamiz. Hop hop. Sabit topladım.